bismillahi rohmanir rohim alhamdulillahi robbil alamin vassalatu vassalam ala rasulina muhammadin va ala alihi va ashabihi ajmain assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh yigirmanchi avgust kunidan e'tiboran bir ming to'rt yuz qirq ikkinchi hijriy yil kirib keldi hijriy yilni boshida muharram oyi turadi muharram oyi ham bir fazilatli oylardan biri yani bu haqda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadis shariflarda bir qancha o'rinlarda zikr qilingan ko'pchiligimiz muharram oyida ro'za tutilishi nafl ro'zalar haqida ham xabarimiz bor shu masala to'g'risida shu masala atrofida ozgina suhbatlashamiz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam makkadan madinaga ko'chib kelganlarida yahudiylar ashuro kunida ro'za tutishardi ular haqida so'rashganda biz muso alayhissalom firavndan qutulgan kun bo'lgani uchun ro'za tutamiz deyishdi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam muso alayhissalomga ulardan ko'ra men yaqinroqman men haqliroqman deb ro'za tutishga buyurdilar o'zlari ham ro'za tutdilar yana bir rivoyatda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sahobiylarni oshuro kunida umuman muharram oyida ro'za tutishga qiziqtirardilar targ'ib qilardilar ramazon ro'zasi farz bo'lgandan keyin esa payg'ambar alayhissalom unga buyurmay qo'ydilar um, qattiq targ'ib qilmay qo'ydilar shu hadis sharifdan bizni mazhabimiz hanafiy mazhabimiz ulamolari hukm chiqarishganki demak avvalda avvalda muharram oyini ro'zasini tutish vojib bo'lgan keyin esa ramazon ro'zasidan keyin u naflga aylangan degan hukm chiqarishgan boshqa bir hadis sharifda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oshuro kunida ro'za tutishni qasd qilganda sahobiylar aytishdiki bu kunni yahudlar yıl, va nasoralar ulug'laydi deganlarida unday bo'lsa biz kelasi yil to'qqizinchi kunni ham tutamiz qo'shib dedilar va kelasi yil esa payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu dunyodan o'tdilar endi muharram oyini ro'zasi haqida payg'ambarimiz alayhissalomdan rivoyat qilinadiki siyam bada ramazon shahrullohil muharram ravahi muslim i roziyallohu anhu ramazon oyidan keyin ro'zalarning afzali bu ollohning oyi bo'lgan muharram oyidagi ro'zadir deb marhamat qildilar endi bu yerda o'sha muharram oyini to'liq hammasini aytdilarmi yoki oshuro ro'zasini aytdilarmi ulamolarimiz turlicha fikr bildirganlar lekin ko'pchilik shu umuman muharram oyini ro'zasi qasd qilingan degan fikrdalar yana bir hadis sharifda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam marhamat qiladilarki siyamu yovmi ashurosaa as ya'ni oshuro kuni ro'zasini tutgan kishi haqida alloh taolo uni o'tgan yilgi gunohlarini kechirishini umid qilaman deydilar mana shu hadis shariflardan bilinadiki muharram oyini oshuro kunida Hmm, ro'za tutish fazilatli ekan endi fihiy manbalarimizga murojaat qiladigan bo'lsak oshuro kunining ro'zasi haqida fatova hindiya kitobida shunday deyiladi muharram oyini o'ninchi kuni ya'ni oshuro kuni bilan birga to'qqizinchi kunini ham ro'zasini tutish sunnatdir lekin faqat oshuro kunini o'zida ya'ni muharramni o'ninchi kunda ro'za tutish makruhdir deyiladi endi faqat ashuro kunini o'ninchi kunda ro'za tutish makruhligi to'g'risida gapiradigan bo'lsak bu o'sha ahli kitoblarga o'xshab qolmaslik uchundir fathul qodir kitobida esa uh, ashuro kuni ya'ni muharram oyini o'ninchi kunidan bir kun oldin va undan bir kun keyinni qo'shib ro'za tutish mustahabdir deyiladi bundan kelib chiqadiki imkoni bor kishilar muharram oyini to'qqizinchi o'ninchi o'n birinchi kunlarida ro'za tutishlari mustahab ekan hozirgi e, sanada yigirma sakkizinchi yigirma to'qqizinchi o'ttizinchi avgust kunlariga to'g'ri keladi ana endi bir uzr bo'lsa yo bir boshqa sabablar bilan uch kun ro'za tutolmaydigan odamlar hech bo'lmasa <muharam> ayini, kuzinci, küllar, oninci, ruzat, ruzat muharram oyining to'qqizinchi o'ninchi kunlari yoki o'ninchi o'n birinchi kunlarni ro'za tutishlari ham mumkin muharram oyini ro'zasi ya'ni oshura kunlari tutiladigan ro'zani niyati nafl ro'za tutishni niyat qildim deyish ham mumkin yoki oshura kunini ro'zasini tutishni niyat qildim deyish ham mumkin ikkalasi ham joiz uni vaqti qachon bo'ladi vaqti tong otguncha saharlik qilinadi tong otgandan to'xtaladi kun quyosh botgandan og'izi ochiladi niyat qilish yuqorida aytganimizdek nafl ro'za tutish niyat qilinadi og'iz ochish duosi doimgidek ramazon oyida aytiladigan duolar aytiladi endi shu yerda o'rni kelganda yana bir masalani aytib ketishimiz kerak hmm, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan imom bayhaqiy rivoyat qilgan hadisda keladiki kim oshuro kunida oilasiga kengchilik qilsa ya'ni oziq ovqat kiyim kechak tomondan kengchilik yaratsa qolgan yilni qolgan davrida alloh taolo unga kengchilik beradi degan ma'noda hadis sharif bor bu hadis sharif haqida hmm. ikkinchi hijriy asrda yashagan sufyon ibn uyayna sufyoni savriy kabi ulug' mushtahid olimlar o'zlarini fikrlarini bildirganlar biz bu hadisda aytilgan narsani ko'p bor sinab ko'rdik o'sha aytilganday topdik deganlar sufyon ibn uay aytadilar ellik yil oltmish yil buni sinab ko'rdik ko'p yaxshiliklar ko'rdik deydilar demak o'sha oshuroq kunlarida oila ahliga kengchilik qilish ularga o'sha ta'minotini chiroyli qilish oziq ovqat kiyim kechak ki tomondan ularga kengchilik yaratish ham bir fazilat ekan imkoni borlar bunga harakat qilish kerak yana bir masala bu biz hozir gapirayotgan ro'zalarimiz nafl ro'zalar toifasiga kiradi ya'ni ramazon ro'zasi farz ro'za bo'lsa bu nafl ro'za oshuro kuni muharram oyida ro'za tutish nafl ibodatlar sirasiga kiradi qilgan odam savob topadi qilmagan odam gunohkor bo'lmaydi lekin bir hadis sharif bor bu nafl ibodatlarni qanchalik foydasi bor nima foydasi bor Uh, ularni qilish qanchalik kerakligi ki to'g'risida bizga bir bildiradigan hadis sharif bor payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilinadi hadisi qudsiy payg'ambarimiz alayhisalom aytdilarki alloh taolo marhamat qiladi kim meni do'stimga dushmanlik qilsa men unga urush e'lon qilaman deb boshlanadigan hadis sharif bor ya'ni kim alloh taoloni do'stiga uni dini sababli dushmanlik qilsa alloh taolo unga urush e'lon qiladi ollohni do'sti kim qur'oni karimda alloh taolo marhamat qiladi billahi shaytonir rojim ogoh bo'lingki ollohni do'stlariga xavf ham yo'q ular xafa ham bo'lmaydilarnu vakanu yata ular iymon keltirgan va taqvo qilgan kishilardir ya'ni allohni do'stlari iymon keltirgan va taqvo qilgan kishilardir deb ta'riflanyapti demak allohni do'stlarini yuzaki qaraganda tashqi ko'rinishdan ajratish qiyin chunki iymon ham qalbda bo'ladi taqvo ham qalbda bo'ladi shuni davomida hadis sharifni davomida keladiki alloh taolo marhamat qiladi banda farz ibodatlarni qilganchalik menga yaqin bo'lolmaydi deydi allohga yaqinlik hosil qilish uchun banda demak avvalambor farz ibodatlarni joyida vaqtida chiroyli qilib ado qilish kerak bo'ladi farz ibodatlarga berilganchalik savob boshqa ibodatlarga berilmaydi hadis davomida banda doimo nafl namozlar nafl ibodatlarni qilishga harakat qilaveradi qilaveradi hatto men uni yaxshi ko'raman deydi alloh taolo ana endi qarang farz ibodatlarni o'z o'rnida qilgandan keyin nafl ibodatlarga banda doimiy harakat qilishi bilan alloh taolo sevgan bandaga aylanadi yuqoridagi ollohni do'sti bo'lishni alomatlari kelyapti go'yoiki birinchidan shu allohni do'sti kim xalq tilida avliyolar deydi avliyo kim o'zi desa birinchidan o'sha farz ibodatlar joyida qilgan odam undan keyin esa doimiy ravishda o'sha nafl ibodatlar biz suhbat qilib turgan misol uchun muharram oyi ro'zasi ham shular toifasiga kiradi o'sha nafl ibodatlarga harakat qilgan kishi doimiy agar deydi alloh taolo men uni sevsam bandamni sevsam deydi men uni eshitadigan qulog'i bo'laman ko'radigan ko'zi bo'laman ushlaydigan qo'li bo'laman yuradigan oyog'i bo'laman deydi bu hadis sharif majoziy tasvirlangan bu yerda uni to'g'ridan to'g'ri tushunib olmaymiz ya'ni alloh taolo bandani sevsa shunday tavfiq beradiki u olloh sevgan narsalarni eshitadi olloh yaxshi ko'radigan narsalarni ko'radi olloh xohlagan ishlarni bajaradi olloh yoqtirgan tomonga oyoq bosib yuradi harakat qiladi e, mana shu hadis sharifdan ma'lum bo'ladiki nafl ibodatlar farz ibodatlarni to'ldiruvchidir ularni mukammal qiluvchidir farz ibodatlarni qilgandan keyin nafl ibodatlarga xoh u namoz bo'lsin xoh ro'za bo'lsin xoh boshqa xayr sadoqatlar bo'lsin o'sha bandani allohga ham sevdiradigan bir amallar hisoblanadi demak farz ibodatlarni vaqtida qilishimiz bilan birga mana shu muharram oyida aytilgan ro'zalarni ham qilishga ro'zalarni tutishga harakat qilamiz bu bilan payg'ambarimiz alayhissalom bizga o'rgatgan qisqa vaqtda katta savoblar olishga erishamiz inshaalloh allohu alam bissavob assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh